Biznes egalari orasida juda ham mashhur hamda million dollarlik loyihalar, undan tashqari muzokaralar olib boriladigan Sales Doctor hamda Milliard klubining ofisidamiz bugun. Bu yerni to'liq dizayn loyihasini hamda ta'mir ishlarini Revent Architect kompaniyasi tayyorlab bergan. Siz bilan hozir ushbu atmosferada sayohat qilamiz va dizaynga oid maslahatlarni ulashamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Ofisimizda asosiy kirish eshigi, ko'rib turganingizdek, u juda ham bahaybat va unda biz loyihamizning logotipini yopishtirganmiz. Undan tashqari bu yerda Face ID ni ham ko'rishingiz mumkin. Xodimlar kirib chiqishi uchun bu ham asqotadi. O'zi nimaga bunaqa katta eshik o'rnatilgan deyilsa, ya'ni bahaybat eshik o'rnatilgan deyilsa, mana shu yerga kirayotgan har bir mehmonlar o'zini boshqa muhitga tushib qolgandek his qilishi uchun atmosfera, ya'ni emotsiya berib ketilgan. Undan tashqari bizda chap tomonimizda shkaf bor. Ayniqsa bu qishlarda juda ham kerak bo'ladi, ya'ni asqotadi. Har bir kelayotgan mehmonlar o'zlarining ustidagilarini yechib qo'yishlari mumkin bo'ladi. Chap tomonimizda esa dekorativ kirpishdan foydalanganmiz va uning ustida ham siz ikkita kompaniyaning asosiy logotiplarini ko'rishingiz mumkin. Endi ofisda eng asosiy open space ga o'tamiz. Umumiy ofisning maydoni 250 kvadrat metr va open space uchun alohida 100 kvadrat metr ajratilgan. O'zi umuman open space qanaqa maqsadi bor bu yerda deyilsa, ikkita maqsadi bor. Birinchisi, bu yerda ishlash uchun coworking muhiti yaratilgan. Undan tashqari, asosan yakshanba kunlari yoki yana boshqa kunlarda Milliard klubini yig'ilishlari uchun 150 kishilik maydon bor. Nimaga o'zi 6 xil muhit qilingan deyilsa, bu yerda tadbir faqatgina bir kun bo'ladi, ya'ni yakshanba kunlari asosan va undan keyingi kunlar bo'sh qolmasligi uchun переговорlarni ham, ishlash uchun ham har xil lokatsiyalar joylashtirib ketilgan va ularni ajratish uchun boya aytganimdek stilajlar bor. Bu stilajning ham ikkita vazifasi bor bu yerda. Ham bu orqali siz muhitlarni bir-biridan ajratib qo'yishingiz mumkin. Ikkinchisi, bularni devorga surib qo'yib, katta muhit yaratishingiz mumkin. Endi patologlarga e'tibor beramiz. Unda asosan ikkita materialdan foydalanilgan. Birinchisi grilyatorlar, ikkinchisi gipsokarton va gipsokartonning ustidan biz atachento bilan bo'yaganmiz. Devorlarda ko'rishingiz mumkin har xil avtorskiy kartinalar bor. Ular ham ofisni qaysidir atmosferasini yana ham ochib berishga xizmat qiladi. Va oxirida, open space ning oxirida texnik bo'lim o'tirishi uchun maydon bor. Bu yerda har xil o'tayotgan tadbirlarni operatorlar yoki mutaxassislar boshqarib turishlari mumkin bo'ladi. Oxirgi xonamiz esa call center uchun ajratilgan kichik xona. Bu yerda qo'ng'iroq bilan ishlovchi xodimlar o'tirib, asosan o'sha sotuvlar bilan shug'ullanishadi. Endi keyingi lokatsiyaga o'tamiz. Yana bir masala, keling devorlardagi dekoratsiyalarga to'xtalamiz. Misol uchun kirishda boya ko'rdik, MDF dekordan foydalanilgan va bu bo'rtib chiqqan ichiga lampalar o'rnatilgan, juda ham chiroyli ko'rinish berib turadi. Buni faqatgina vazifasi bezak uchun emas, balki umuman mana shu open space da tadbirlar o'tkazilayotganda bilamizki, mikrofonlardan foydalaniladi va eho qaytish ehtimoli bor. Ya'ni ovoz o'ziga qaytish ehtimoli bor. Biz mana shu ovozni yutish uchun ham mana shunaqa bo'rtib chiqqan dekorlarni ba'zi o'sha devorlarning qismlariga o'rnatib ketganmiz. Undan tashqari open space yoki yo'lakni kichikroq ko'rsatib qo'ymaslik uchun biz stilajni o'rnatib ketganmiz. Ya'ni o'tib qaytganlar bemalol bu muhitni ham, tashqari muhitni ham ko'rishlari mumkin bo'ladi. Endi esa keyingi maydonga o'tamiz. Endi esa sotuv menejerlari uchun jihozlangan xonaga to'xtalamiz. Ko'rib turibsizki, uni devorlari ham, eshiklari ham to'liq oynadan. Buni birinchi sababi asosan bu yerga kelayotgan mehmonlar ish qizg'in ketayotganini ko'rishlari uchun, undan tashqari shaffoflikni ta'minlash uchun. Ya'ni biz nima qilyapmiz, nimalar bilan shug'ullanyapmiz, hammasini ko'rinib turishi uchun. Ko'rib turibsiz, sotuvchilar baribir kompaniyani yuragi bo'lganligi uchun ularga asosan mehr beriladi, ya'ni har bir o'tiriladigan joylari va bu yerdagi har bir jihozlar komfortni ta'minlashga xizmat qiladi. Endi men O'zbekistonda salkam 90% kompaniyalarda yo'q bir qulaylik haqida gapiraman. Bu qulaylikni asosan katta rivojlangan davlatlarda kompaniyalar qo'llashadi, ya'ni xodimlarni dam olishi uchun bir kichik xona qoldirib ketishadi. Bu xona Alshar akaning ofislaridagi sotuvchilarda ham mavjud, ya'ni ularga shunaqa qulaylik yaratilgan, bu yerda xodim borligi uchun ko'rsatmaymiz, lekin alohida kadrlarda albatta bu muhitni ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi.
Endi kutish zaliga o'tamiz. Ko'rib turibsiz, bizda ofis unaqa katta bo'lmagani uchun asosan devorlarning o'rniga stilajlardan yoki oynalardan foydalanganmiz. Masalan, mana bu stilajning asosiy vazifasi bizda vizual razdeleniyani beradi. Ya'ni ikkita joyni bir-biridan ajratib qo'yadi, hol bilan kutish zalini. Va ikkinchi vazifasi, misol uchun holda odamlar o'tib qaytib yurganda ham bu yerda mehmon sotuvchi bilan gaplashayotganda uni fokusi buzilmasligi uchun xizmat qiladi. Va mebelga e'tiboringizni qarataman. Misol uchun divanlar Mudo Concept brendi tomonidan zakaz qilingan va bu yerga o'rnatilgan umumiy qiymati 4,5 ming AQSh dollarini tashkil qiladi. Yana bir qiziqarli ma'lumot, har doim qimmat aksessuarlarning oldida turadigan arzon aksessuarlar ham o'z qiymatini yana ham qimmatroq ko'rsatadi. Kutish xonasini dizaynini loyihalashtirayotganimizda aynan mana shu joyda Sales Doctor'da logotipini asosiy ranglaridan birini aks ettirmoqchi bo'lganmiz va aynan mana shu rangni chiqarish uchun, ya'ni birga bir chiqarish uchun kamida 4-5 marta harakat qilib oxir natijaga erishganmiz. Endi boshqa muhitga o'tamiz, ya'ni boshqa maydonlarga o'tamiz. Misol uchun kutish zalining yonida bizda mana shunaqa muhit bor. Bu yerda kompaniya xodimlari ham yoki kelayotgan mehmonlar ham suhbatlashib o'tirishlari yoki bemalol qandaydir maroqli hordiq chiqarishlari mumkin va ikkita tomonda ko'rib turibsiz, asosan ikki yonda polkalarni ko'rishimiz mumkin. Unda kitoblar yoki kompaniya erishgan yutuqlari yoki qandaydir sovg'alar qo'yib ketilgan. Endi xodimlar uchun oshxonaga o'tamiz. U ham juda ham chiroyli jihozlangan, ya'ni ichida hamma sharoitlari bor. Xolodilnik deysizmi, mebellar deysizmi, mikroto'lqinli pech deysizmi, hammasi mujassam. Endi kutish zonasidan ish zonasiga o'tamiz. Uni ham vizual razdeleniya ajratib turibdi. Bu yerda ishlash uchun muhit yaratilgan. Undan tashqari bizda shkaflar ham qo'yib ketilgan. Bemalol xodimlar o'zlariga kerakli buyumlarni yoki yana boshqa masalalarni saqlashlari mumkin. Va devorlar zerikarli bo'lib qolmasligi uchun shunaqa dekoratsiyalardan foydalanganmiz. Undan tashqari bu yerni yana ham uzunroq ko'rsatish uchun patologda ko'rishingiz mumkin Grilyata mahsulotlari ishlatilgan. Endi asosiy xonaga to'xtalamiz, ya'ni mana shu kompaniyani asoschisining xonalari Alisher ekani. Hozir u xonada qanday yechimlar qilinganini ko'ramiz. Qani ketdik. Hozir Milliard klubi hamda Sales Doctor asoschisi Alisher Isayevning xonalaridamiz. Ko'rib turganingizdek, u juda ham shinam qilib rejalashtirilgan. Misol uchun bu yerda asosiy hamkorlar bilan yoki birorta xodimlar bilan переговор o'tkazish uchun, muzokara olib borish uchun stol yaratilgan. Undan tashqari o'tirish va ishlash uchun alohida stolimiz bor. Bu yerda esa prezentatsiyalarni bemalol o'sha ko'rsatib, qandaydir taqdimotlarni amalga oshirsa bo'ladi. Devorlarimiz asosan Atacento mahsulotlaridan foydalanilgan. Undan tashqari bu yerda biz avtorskiy kartinalarni ko'rishimiz mumkin. Patologda esa Grilyatodan foydalanganmiz. Undan tashqari devorning ikki yon qismida bu yerda kirpishniy dekor, u yerda esa yana bir dekoratsiyadan foydalanilgan va bu xonani eng qiziq fishkalaridan biri dam olish muhiti borligi. Ya'ni ko'pchilik rahbarlarda bu imkoniyat yo'q, lekin bu kompaniyani rahbarlarida dam olish uchun shaxsiy kabinet bor. Ya'ni bu yerda bemalol mizg'ib olishingiz va undan tashqari yonda sanuzel bor. Bemalol o'zingizga kelib olishingiz mumkin. O'zingizga yoqqan interyer dizayn narxini endi hisoblab olish juda ham oson. Buning uchun pastda qoldirilgan havolani ustiga bosing, bizni tizimimizga o'ting. U yerda 3 ta savolga javob bering va bizni tizim sizga avtomatik tarzda narxlarni hisoblab beradi. Bugun siz bilan ofis loyihalarimizdan birida sayohat qildik va albatta video yoqqan bo'lsa like bosing, undan tashqari izohlarda o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Agar sizga ham shunday zamonaviy hamda aqlli loyihalashtirilgan dizaynlar kerak bo'lsa, albatta Revent kompaniyasiga murojaat qiling. Biz sizni didingizdan kelib chiqib, o'zingizga yoqqan dizaynlarni tayyorlab beramiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Yaqin kunlarda ko'rishguncha.